Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Hop, biz yaqinda qo'yib bergan xonadonimizga keldik. Bu romlarni qishda qo'yib berdik. Ichkarida remont ishlari tugagan ekan. Servisga chaqirishdi. Bir sira legirovkalarni ko'rib to'g'riladik. Hozir sizlarga video obzor qilamiz. Hop, bu joyimizga 4 ta panorama katta rom qo'yganmiz. Hop, termo 70 Alux antrazit laminatsiya. 2 ta termo eshik, asosiy kirish eshik. Keyin podvalga bitta eshik, keyin tom qismiga kirishga bitta eshik. Orqa tarafga bitta bir qanotli eshik qo'yib berganmiz. Termo 70 seriyasida. Oynalari tashqi qavati 06 lik seriya kalyonlik, ichki qavati 04 lik oq oyna. Eshigimiz ikkalasi ham 06, tashqi qavati 06 lik, ichki qavati 04 lik kalyonli oyna. Shotlanka gullari bilan solib berganmiz. Hop, barcha legirovka ishlarimiz yakunlandi. O'ta go'zal xonadon yashashga tayyor ekan. Manaqa MDF eshiklardan ham qo'ydirishdi. O'ta go'zal, chiroyli chiqibdi. Hop, romlarimiz ichkaridan ochilishi. Bu joyimiz bitta oddiy ochiladi. Bu joyimiz ikki xil ochiladi. Двойной mexanizm. Uchgan tepaga buraymiz. Tepasi ham forchka hisobida ochiladi. Ochilib yopilishlari o'ta go'zal. Bu joyimizga bitta bu eshigimizning eni 1 metr, bo'yi 2 metr. Ochilib yopilishlariga e'tibor berasizlar, o'ta go'zal. Bu yerda bitta bizni ko'nglimiz to'lmagan narsa, abdelchiy ustakalarimizdan biz imkon qadar ularni ehtiyot qilib, o'rab, o'rnatib ketgan edik. Mana bunaqa ishlar bo'lib ketib qopti. Shundan ko'nglimiz ranjidi. Ustakalarimizdan ozgina birovning mehnatini qadriga yetib qo'ysa, juda go'zal ish bo'lardi. Ochilib yopilishlariga e'tibor berib qo'yasizlar, o'ta go'zal. Bitta tozalash ishlarini, artib tozalash ishlarini bajarib qo'ysa, bu yerimiz go'zal holatda bo'ladi. Kimga shunaqa chiroyli, sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Davr rom jamoasiga murojaat qilinglar. Ishlaringizda imkon qadar go'zal holatda bitirib beramiz. Kimga shunaqa premium klassdagi ishlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Ishingizda go'zal holatda bitirib beramiz inshaalloh.